eplab oylikka yetib olsa o'shan uchun hayot eplama o'lyapti o'sha olgan oyliging baraka qilmayapti chunki nima qilmayapsan erib tugamayapsan ishingda benzinni hammasini yoqib tugatmayapsan eplamaschisan o'qituvchi bo'lsangiz kirib turib shu qirq besh minutni bir soatn eplab o'tkazib obosang chiqib ketsang o'shan uchun baraka yo'qmi deymanda topayotgan pulimizni akalar ukalar nima nima deylar alloh taolo har bitta ishga ehsonni yozgandaealar rasululloh agar so'ysanglar chiroyli suratda so'yinglar jonivorni rohatlantiringlar pichoqni o'tkiringlar professional bo'linglar degani bu muallimisan zo'r muallim bor ustamisan eng zo'ri bo'l. bu u ikkinchi sort narsaga musulmon ko'nmasligi kerak lekin taassuf shuna bo'lib qoldik to'p tepasizlar разminka qilasizlarmi bir 15 minut aytinglar qilmaysizlar kelasizlar gum gum to'p tepasizlar Ine pax bo'lib qolibman g bo'lib qolibman yana bo'idi go'shim bo'linibdi oyog'im qiyshayibdi o'lib ketdi bu darslarda bir eshitib ar tasliya qatorida bir huzur halovat qatorida eshitishimiz kerak emas ibrat olishimiz kerak qarang bu kishi diniy bilimlarni ham zo'r o'qigan tavbobat to'lagandan keyin zamonasining eng peshqadam tabibiga aylangan qachon biz shunaqa bo'lamiz shunaqa bo'lganimizdan keyin ummat qatorida o'samiz biz